dunyoda uchuvchisiz boshqariladigan qurilma dronlar xizmatidan foydalanish bugun ancha ommalashgan dronlardan faqat shoular o'tkazish uchun emas balki tibbiyot turizm o't o'chirish harbiy huquq tartibot konchilik sohalarida ham foydalanish o'z samarasini ko'rsatmoqda zamonaviy texnologiyalarning afzalliklaridan to'g'ri foydalangan holda 2021 yilning 1-yanvardan farg'ona viloyatida ham qoidabuzarliklarni aniqlashda dronlardan foydalanish yo'lga qo'yildi ma'lum bo'lishicha ushbu qurilmalar yordamida kunu tun patrullik tashkil etilib yo'l chiziqlari svetofor ishoralariga amal qilmagan piyodalar o'tish joylarida piyodalarga yo'l bermagan haydovchilar shuningdek jamoat joylarida tibbiyot niqomidan foydalanmagan hamda jamoat tartibini buzgan fuqarolar tomonidan sodir etilgan huquqbuzarliklar aniqlanadi farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan 2021 yil 1 yanvardan farg'ona viloyati bo'ylab uchuvchisiz qurilma dronlar yordamida huquqbuzarliklar fiksatsiya qilinishi e'lon qilindi ushbu xabar esa turli muhokamalarga sabab bo'lmoqda bildirilayotgan fikrlar orasida esa e'tirozli munosabatlar ham ko'p kimdir mazkur amaliyot orqali transport hodisalarining oldini olish yo'l qoidalariga amal qilmay harakat ishtirokchilari hayoti va salomatligiga rahna solish holatlari barham berilishini tushunib aqlli usul deb qabul qilmoqda ba'zilar jarimalar undirish vajlari bilan ko'pchilik orasida o'rinsiz munosabatlarni shakllantirishga urinayotgani ham bor gap xo'sh mazkur qurilmalardan foydalanish qanchalar zarurat mazkur jarayon va uning maqsad vazifalari haqida farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan izoh oldik mazkur uchuvchisiz uchuvchi apparatlar chorrahalarda yo'l qatnov qismlarida avtomashina haydovchilari tomonidan svetoforning qizil chirog'iga bo'ysunmaslik tibbiy <tabiliyaz> niqobdan foydalanmagan fuqarolar yo'l chiziqlariga amal qilmaslik piyodalarga yo'l bermaslik kabi e, ma'muriy huquqbuzarliklarni qayd qilishni boshlaydi mazkur e, uchuvchisiz uchuvchi e, apparatlar tomonidan e, avtomashinalar tezlikni oshirib boshqarganlik holatlarini qayd e, qilish uchun hozirda e, dasturiy ta'minot ishlab chiqilmoqda e, yaqin kunlarda e, mazkur e, uchuvchisiz uç uchuvchi uç apparatlar yordamida tezlikka amal qilmagan haydovchilarga ham chora ko'rish boshlanadi yo'llarda sodir etilayotgan qoidabuzarliklar e'tibordan chetda qoladigan voqelik emas uning ortida inson hayoti sog'ligi bilan bog'liq muhim jihat turgani bois u bugun davlat e'tiborida farg'ona viloyatida tajriba sifatida amaliyotga joriy etilayotgan mazkur harakat ham ana shu maqsadga qaratilganligi bilan ahamiyatli ijtimoiy tarmoqlarda mazkur kiritilayotgan e, zamonaviy texnologiyalarga nisbatan e, fuqarolarimiz tomonidan ayrim e, fikrlar bildirilmoqda ya'ni shuni ma'lum qilmoqchimizki bu e, zamonaviy texnologiyadan foydalanishimiz bu fuqarolarga biron bir jarima e, qo'llab ularni moddiy ahvoliga ta'sir ko'rsatish emas bizani asosiy maqsadimiz shu e, e, fuqarolarimizni xavfsiz harakatlanishini ta'minlab inson salomatligi va hayotini asrashdan iboratdir harakatda hushyorlik hamisha zarur tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki ta yo'llarda ayniqsa piyodalar o'tish yo'laklarida sodir etilayotgan qoida buzarliklar oqibati o'lim bilan yakun topayotgan ko'ngilsiz holatlar asosan avtomashina boshqaruvchilarining harakat xavfsizligi qoidalariga amal qilmasliklari oqibatida yuzaga kelmoqda mazkur holatlarni oldini olishda esa tizimda joriy etilayotgan innovatsion texnologiyalar yaxshi samara beryapti farg'ona shahar markazidagi sayilgoh ko'chasida qurilib foydalanishga topshirilgan yangi namunadagi piyodalar o'tish joy ham endi zamonaviy texnologiyalar ko'magida oqibati og'ir yakun topadigan ko'ngilsiz holatlarni oldi olinadi ma'lumot o'rnida xuddi shunday innovatsion piyodalar o'tish joyi kelgusida viloyatning barcha shahar va tuman markazlaridagi harakat ishtirokchilari gavjum bo'lgan yo'llarga qurilib foydalanishga topshirilishi ko'zda tutilyapti maqsad esa harakatdan yo'qotilgan hushyorlik sabab sodir bo'ladigan avtohalokatlar sababchilariga jazo muqarrarligini ta'minlash emas uning ortidagi og'riqli afsuslarga yo'l ochuvchi omillarni oldini olish orqali harakatning barcha ishtirokchilarini ogohlik va hushyorlikka chorlashdan iboratdir